Sinem, sen yaxshi ko'rma. Ishonchimiz oxirla baxtli bo'lgan. Nima qilyapsan? Shu men dam olgan kunim yig'ishtirishing kerak hamma narsani? Nima qilamanman? Qo'limdan kelgancha harakat qilaman-ku. Sen harakat qilmayapsan. Turishingni qara, bezligingni qara. Haydasa ham ketmaysan, bilasanmi? Aytgancha qayerga ham ketarding? O'zi yaqinlaringga kerak emasligidan hali biron marta kelgan xabar olganim sendan. Rahmat degin. Oting yo'qligi uchun senga ko'nib yashayapman. Qaraychi taqillatdi, kimdir keldi. Voy aka. Keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ya assalomu alaykum aka, keling. Charchamay keldingizmi? Qara akaga. Aka, siz kiring, joylashib turing, men hozir magazinga chiqib kelaman. Keling aka. Kiring uyga. Voy akajon, yaxshi keldingizmi? Nega kelganingizni aytmadingiz? Kutib olardik. Menga qara. O'tir. Bir narsa yegani kelganim yo'q. Yaxshimisan? Yaxshiman, rahmat. Kuyov bola qalay? Yaxshilar yuribdilar. Qiynalmayapsanmi? Yo'q, nimaga qiynalaman? Yoshligingda ham yolg'on gapirishni bilmasding. Hali ham o'rganmabsan, Sina. Meni kechir, Sina. Safarda yurib o'zim bilan bu sendan xabar ham olmabman. Aka, sizdan menga hech narsa kerak emas. Faqat meni ko'rganda tez-tez kelib turing. Sizni ko'rsam otamni ko'rgan deb o'ylayman aka. Xo'p, sen